Assalomu alaykum. Aka-uka gapda ishqi vazari xonadonlar uydagilar, balla hammalar yaxshimi? Allohimga hamd sanolar shukr olasiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam durus salomlar bo'lsin. Akalar, mana juvonachalar. Ona chiqibdi bori, kaptanlar juvonalar. Dahshatlari chiqibdi, dahshatlari. O'n qarang. Gazonlar oldida, yangi uchastkalarda, katta xonalar oldida maza qilib tomosha qilaverar. Buni kayfiyatdir, kayfiga tushunadigan odam mani videolarimni ko'rsin. Tushunmagan odam ko'rmay qo'yaversin. Nega beti puli ketib qoladi. Videoga tushib olmanglar. Atib qo'yapman, o'chirishni bilmayman. Allohga shukr. Video olyapman, o'chiryapman. Men bilmasam o'chirishdi. Qitirjon. Akalar turbachilar. Turbachilar ona ish qovchilikka qo'yib olsalaring maza qilib olasizlar. Bora gapiyoma zo'llari chiqib turbachilar. Bular narxini ich bilaka. 1 milliondan aka, akalar pari 1 million aka. Ye molosh etdi ekan bolo. Qayt Amerika? Norvegiya. Qayt Norvegiya ekan, Norvegiya ekan. Karvatlar ham bor ekan. Ana karvatlar ham bor ekan. Karvatlar. Ke assalomu alaykum. O'zingiz yaxshimi? Tuzingizsa sizlar bilan. O'z yaxshimi ekan? Ya hamdam aka, siz o'z yaxshimi uydagilar billa? Qilib olaman, deb aytib qo'ying. Bolongimi? Ha, boringa shukr. O'zingiz yaxshimi tuzimsizlar? Sizlar bilan charchang. Mana shunaqa chiqib, bozorlar, ya assalomu alaykum, yaxshimisiz? Bozorlar gullatib, har xil shaharlar atyapsizlar, katta ovozda ko'rib maza qilyapti. Molon akani ham nuri uzoq bo'lsin. Nima niyat qilgan bo'lsa, Alloh taolo niyatlariga yetsin. Ushlagan kaptanlar qo'shakin bersin, deyapti. Sen berasa. Bir xigalar ham beryapti sharq hisobiga. Boringa shu. Birovnikini ham videolar, videolar bo'lib, tomonlar bo'lib, lakni bosasizlar, baliq bozoriga kiradi. Bollarga shukr.